Lasetti Gentra qilinganini qidirib yurganlar, obunachilarga mana Lasetti Gentra qilingan. Xo'p, variantli halol nasiyaga qilib beramiz. 2900 dollar puli borlarga 5300 dollarga beramiz. Xo'p, 2900 dollar pul bersangiz, xo'p, 300 dollardan 8 oy beraverasiz. Har oy 300 dollardan 8 oy. Bank mank yo'q, top-toza. Minishga доверенность qilib beriladi. Holati 464 ming yurgan. Аккуратный turibdi salonlar. Metan gazlari bor. Sizlarga o'sha 8 oyda 5300 dollarga tushadi. Ortiqcha narxi yo'q. Motorlari yangi qilingan. Ходовой lar чётко turibdi. Ko'ringlar, bosib yuboringlar. 2900 dollar berasiz. Xo'p, 2400 dollarini 8 oyda 300 dollardan to'layverasiz. Jami bo'lib 5300 dollarga tushadi. Halol nasiya qilib beriladi. Ko'rib, ma'qul kelsa kelib, доверенность qilib beriladi. Shu nomerlarga to'lab bo'lganingizdan keyin xohlasangiz o'tkazib olasiz, xohlasangiz yana general доверенность qilib olishingiz mumkin. Ko'rib, ma'qul kelsa bosib yuboringlar. Halol nasiyaga Lasetti Gentra qilingani. Bizga 2900 dollar berasiz, qolganini 300 dollardan 8 oyga bo'lib beramiz. Har oy 300 dollardan to'lab haydab yurishingiz mumkin. Ko'rib, layk bosib, подписка bosib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, sizlar uchun arzon mashina topishda harakat qilamiz. Manzilimiz Qo'qon, Buvaydada turibdi. 5 taragiga kelaverasizlar.